Assalomu alaykum, hurmatli TV a'zolari, tomoshabinlar. Bugun videomizda azizlar mana almazni bur xizmati akalarimiz ko'rsatib o'tamiz mana. Ikkita bur qildirdik mana 6 litrga o'sha dimoxod, ya'ni o'sha gaz uchun va o'sha kotel uchun qilindi. Narxlari keladigan bo'lsak, azizlar 40 cm'dan qalin devorimiz. Akalarimiz 200 mingdan donasini deyishdi. Agar o'sha ikkita burdan ko'p bo'ladigan bo'lsa, kelishtirib qilib berishadi. 350 ming bo'ldi, ya'ni 175 mingdan qilib berishdi. Agar bitta yakka o'z bo'ladigan bo'lsa, 200 ming hisoblanar ekan. Razmeriga qarab o'sha qilib berdi. Azizlar, Toshkent shahridagi zakazimiz davom etyapti, mana tugash arafasida 100% bo'ldi. Yaqin kunlarda to'liq variantini ko'rsatamiz, inshaalloh. 7 yanvar 2024 yil bugun. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, like, kommentariyalar, fikrlarni kutamiz. Obuna bo'lmaganlar qo'ng'iroqcha bosib qo'yinglar. Narx-navolar bilan bir qator tanishtirib o'tdik. Hamma ishiga omad, yangi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar azizlar. Thank you.